Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala khayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahibi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Ana siz bilan bugün ana şu Adem aleyhisselam'da yaralışı ve bidayatul halka diye suhbetleşip Adem aleyhisselam'da yaralışı yetkiyen edik. Bugün inşallah ana Adem aleyhisselam'ın hadi yaklaşken bulamız. Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanahu ve teala Kur'an'da merhamet kıldı. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Men cinlerini ve insanlarını, adamlarını ibadet için yarattım. Ve merhamet kıldı. Demek insanını yaralışı giden maksat ibadet buladı. Eğer kas bir insan dünyaya kese, Rabbisini talip, onge ibadet kımidigen olsa, özü malum bir maksat için yaralgen de şu maksatla amal yaşırmagen buladı. Bana şu kolumuzda kalem eğer yazıştığından tohtap olsa, öz-özüden kereymez nasıl gelenip kalırdı. Kolumuzdaki telefonumuz bugün şükretip kuyalıyan olsa, alüminyon buluşu yine, remont bulmasını yine ustadan eşkep ayetimizde, her kança kıymet bulguyan bu melek, o arzın bayan iki bulguya kıymet narsa o kalırdı. Her bitten arsa, özüne mavcut bulduğu şekilde manu bir maksatlık özleydi. Şu maksattan, maksatında amal göçülüşten yaram yakagen de, o nasıl kereymez nasıl gelenip kalırdı. Bu düşünce yaşarken de insanın dünyaya girişirken de maksadı ibadet eken. İnsan ibadet kımasa, kereymez büyüm katarı da bu kolarda. Bağlan ki Allah subhanahu wa ta'ala, siz bulan bizi ibadetimiz gibi muhtaç mesela. Allah ta'ala ki ne kereye vardı adam yaratıştıydı. Ne kereye vardı mahlukatla yaratıştıydı. Allah ta'ala ganiyun anil alemin, bütün alemlerden bir hacet bugün perverdiği aradı. Hiç öyle görüyemiz mi? Ne Allah ta'ala yaratken siz bulan bizi? Ne kereye gibi aradı Allah ta'ala ki? Şunu yaxshi tushunib olsak, bizga Alloh taolo eng asosiy narsa berganligini, biz dünyadaki eng boy odamlar ekanligimizni anglab yetamiz. Alloh azza va jallani go'zal ism sifatlari bor. Alloh taoloni rahmati bor, karami bor, marhamati bor. Mana shu sifatlarni Alloh taolo zohir qilishlikni xohladi. Bandalarni yaratdi, mahluqotlarni yaratdi, ularga ne'matlarni berdi, o'zini tanitdi. O'zini Alloh azza va jalla tanitishlikni xohladi. Demek bütün kainatta yaralışlıktan maksat Allah'ın tanışlığı boladı. Demek siz bulan biz dönüge gelip Allah Azze ve Celle'ni tanıp biz, onun ismi sıfatlarını örgenip biz, kendi sıfatları gekenliğine körüp biz, iman keltirip biz demek en asası inerse var bizde. Onu bir yaka degenerse Allah da oladı, hoş degenerse, haklasa birerdi, haklamasa birmezdi. Bandalar var, dünyadaki hemen matada gen, lakin Rabbisinin tanışlığı baktığından mahrum. Bandalar bor, yeryüzünde sultan bo'lgan, yeryüzünde hukmronlari, podshohlari bo'lgan, lekin Robbisiga Subhana robbiyal a'lo deb peshonasini yerga qo'yib sajda qilishlik baxtidan mahrum. Chunki birodarlar, do'st qidirsang ibodat etar deyilgan. Har qancha narsa insonda ko'p bo'lsin, lekin ibodati bo'lmaydigan bo'lsa, yerni usti to'plagan jamiki narsasi ko'milganda inson yerni tagiga o'zi kirib ketadi, yerni betta qoladi, faqat insonni ibodati bilan kiradi. Demek Allah Azze ve Celle'nin siz bilen biz tanışlığımız, biz için verilgen en âli nimet buladı. Allah'a hamdolar olsun. Allah subhanahu wa ta'ala bana Adam aleyhisselam'ın yarışlığı hakkıdaki bahs, söz, Adam aleyhisselam hala yaralmasından turup başlandı. Estaizu billah, idh qala rabbuka lil malaikati inni ca'ilun fil ardi khalife. Vakti ki parvardigoringiz, farishtalarga men yeryüzüde özümü halifemi yaratmakçımen dedi. Halife degen söz bu orunbasar degen. Allah Azze ve Celle'nin yerdeki orunbasarı degen. Yeryüzüge hala adam demedi Allah da Allah. Beşer demedi. Orunbasar dedi. Ana şu Allah da Allah özünü niyetini etken payette siz bilen bizi atamız adalarımız olan bir madde aziz buldu. Çünkü ne mi deyip Allah? Beni orun basarım. Devleti birinci rehberi padişahı olsa ondan kiyen adam orun basarı buladı. İkinci adam buladı. Allah da Allah siz bilmemiz ki şimdi ünvanda beri yaptı ki yeryüzünü beni hükmümü cari kılıçlığı bilen yeryüzünü abat kıladı. Beni hükmümü hayata tatbik kıladı. Çünkü orun basar dedi. Bundan katta buradalar amel, bundan katta mansab bu miydi? Her bitti erkek kişi Allah Ta'ala'nın halifesi özünü yüydü. Yani şu 600, 700, 100'de tutta barız bitti hatinizi koyacağım mısınız? Allah'ın yeryüzü dediği orun basarı bulasız. Yani Allah Azze ve Celle ettiği kıyamet günü de
ana shu to'rtta farzandingizni xotiningizni ustida sizga savol beradi. Demak, yaralishlikni boshida Alloh taolo aziz qilib qo'yapti bu bandasini. Kim deyapti? O'rinbosar bo'lyapti. Hali otamiz Odam alayhisalom bir marta alhamdulillah yoki bir marta subhanalloh demasdan Alloh martabasini qanday ko'taryapti. Biz shunday odamni bolalarimiz birodarlar. Allohni hukmlarini inson yerda tatbiq qiladi va yer yuzini obod qiladi. Uni hukmlarini tatbiq qiladi. Yer yuzini obod qiladi degan joy kelyapti birodarlar. Islom degani tarki dunyo, faqat oxiratga ishlaydi, dunyosini tashavoradi degan gap emas. Yer yuzini obod qilish ham birodarlar. Ana shu Alloh taoloning buyruqlaridan. Ya'ni o'tirgan joyingizni toza tutishingiz, yurtingizning iqtisodini ko'tarishingiz, ko'chani toza tutishingiz. Yer yuzida yashayotganda hadislarda keladi, o'lmaydigandaqa ibodat qilinglar, o'lmaydigandaqa dunyoda ishini qilinglar, hozir o'ladigandaqa ibodat qilinglar dedi. Lekin miyamiz bo'lsinki, biz o'lmaydigandaqa dunyoda yashayapmiz, o'ladigandaqa ibodatni tashlab qo'ydik. Faqat bir tomonda obod qilishdan avvaro qoldik. Ana shu 30 yil sizda ta'lim oldim dedi bir shogird ustoziga. 6 qator so'zni o'rgandim. Shundan bittasi hammani uyi bor ekan. Meni uyim qabr ekan. Hamma uyini obod qilishga harakat qilar ekan. Men qabr degan uyimni obod qilishga harakat qildim dedi. Demak, ikki dunyoda obod qilishlik musulmonning vazifasi hisoblanadi. Jinlarga yer yuzini obod qilishlik vazifasi yuklatilmagan edi. Mana aytildi, "Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun." Jinlarni va insonlarni faqat menga ibodat qilsin deb yaratdim, ulardan rizq so'ramayman dedi Alloh. Nimaga jinlarga yer yuzini obod qilishlik vazifasi yuklatilmadi? Jumhur ulamolarning fikriga ko'ra, eng aqlli jin 10 yashar inson bolasini aqlichalik bo'lar ekan aqli. Qanday qilib obod qilsin? 10 yashar bola aqliga ega bo'lgan jin. Endi shunday odamlar yo'q emaski, jinlardan yordam so'raydigan, jinlardan panoh so'raydigan ishlarini, yo'llarini ochib berishligini, pollarini ko'rib qo'shishni xohlaydigan odamlar bo'ladi. Birodarlar, ular ham siz bilan bizga o'xshagan zaif mahluq, balki bizdan ko'ra aqli ojizroq bo'lgan mahluqlar. Yer yuzini obod qilishida Alloh azza va jalla ularga yuklagani yo'q. Alloh taolo Odam alayhisalomni yaratdi va suratini go'zal qildi. Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim, thumma radadnahu asfala safilin. Biz insonni eng go'zal suratda yaratdik deydi. Mana ulamolardan bir kishining oldiga bir ayol kishi keladi-da, "Ey imom," deydi. "Erim, menga sen agar oydan chiroyli bo'lmasang, taraxsan," dedi. "Taraq tushadimi, tushmaydimi?" dedi. E'tibor bering. "Oydan go'zal bo'lmasang, taraxsan," dedi. Shunda haligi imom domlamga, ustozimga boring deb ustoziga jo'natdi. Ustozim aytgan javobni menga aytib ketasiz dedi. Ayol bordi ustozining oldiga. So'zini aytuvdi, "Ey nodon ayol, sen oydan go'zal bo'la olamiding? Albatta taloq tushadi, taloq bo'lsan," dedi. Hali ayol xafa bo'lganicha birinchi kelgan imomning oldiga keldi. "Ustozingiz taloq tushadi," dedi deb aytdi. Haligi imom, "Yuring deb ustozining oldiga oldiga taloq bordi," aytdi. "Ustoz, taloq tushadi debsiz. Taloq tushmaydi." Ustozi nimaga tushmaydi? Axir inson oydan chiroyli bo'la olmaydi-ku desa, ana shu imom shogirdi ustozga aytayaptiki, "Ustoz," deydi, "Alloh taolo laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim" degan oyatda biz insonni eng go'zal suratda yaratdik deyapti. Demak, eng go'zal surat insonda ekan, oydan sen chiroylisan, taraq tushmaydi deganda ustozi tanagan ekan xatosini. Birodarlar, insonlar siz bilan biz ana shu yuziga qarab turib baho beradigan bo'lsak, qanaqa suratda bo'lmasin, albatta u eng go'zal suratda yaratilgan. Shu bilan ham bir marta azob bo'lmayapmizmi? Fi ahsani taqvim, eng go'zal suratda yaratdik. Farishtalarga Alloh taolo, "Men yer yuzida o'zimni o'rinbosarimni yarataman" deganida farishtalar javob berib aytdiki, "Ataj'alu fiha man yusidu fiha va yasfiku dima." Axir yer yuzida fasod tarqatadigan, nohaq qonlar to'kadiganni yaratmoqchimisan? Farishtalarda bu so'zi Alloh taologa e'tiroz emas edi. Istifhom, ya'ni so'rash ma'nosi deydi. Axir biz seni ulug'lab turgan bo'lsak, senga tasbih aytayotgan bo'lsak,
yer yuzida qon to'kadigan, gunoh qiladigan bandani yaratasanmi? Alloh taolo inni a'lamu ma la ta'lamu. Men sizlar bilmaydigan narsani bilaman dedi. Bu savolni farishtalar nima aytdi, e'tiroz qilib aytgani yo'q. Balki aniqlash uchun, bilib olish uchun berishdi. Farishtalar hech qachon Allohga osiy bo'lgan emas. Ibadu mukromun la yasuna robbahum ma amarahum va yafaluna ma yumarun. Ular hurmatli banda. Ular robbilariga hargiz osiy bo'lmaydilar, balki Parvardigori buyurgan ishni so'zsiz bajaradilar. Farishtalarda bunday deyishiga sabab bor edi. Alloh taolo jinlarni yer yuziga tushirib, yer yuzida maskan qilib berib, ixtiyorni ularga berganida juda ko'p gunohlarni qilishdi. Nohaq qonlarni to'kishdi. Shunda Alloh taolo farishtalardan iborat qo'shin surib, mana o'tgan darslarda aytdik, qirib yo'q qilib tashladi bulardi. Qolganlarini dengizlardagi, okeanlardagi orollarga surib tashladi. Farishtalar uni ko'rgan edi. Ya'ni ana shunaqa jinda qilib boradimi u yaratganing? Axir biz senga tasbih aytyapmiz-ku, deb aniqlash ma'nosida so'radi. Ikkinchi ma'nosi, yo biz Allohga ham maqtov aytishlikda noqislik qildimiki, qildik, qilib qo'ydimikan, Alloh boshqa bandani yer yuziga yarataman deyapti. Ikki xil ma'noda o'z ichiga oladi mana shu savol. Alloh taolo men sizlar bilmagan narsani bilaman dedi. Farishtalar o'zaro suhbatlashib aytishdiki, Alloh xohlagan bandasini yarataversin, baribir biz Allohning huzurida hurmatli banda bo'laveramiz. Ilmli bo'laveramiz. Bar bizdaqa bo'lmaydi u deyshtdi. Bunday deyishiga sabab bor edi. Chunki farishtalar butun koinot ishini tadbir qilib turishardi. Yerni aylantirayotgan, bulut haydab kelayotgan, rizqlarni tarqatayotgan va ulardaqa ilmlik, ulardaqa Alloh taolaga so'zsiz itoat qiladigan bandalar haqiqatan yo'q edi. O'zaro aytishdiki, kim bo'lsa ham bizdaqa bo'lmaydi baribir. Bal men boshqachaman deb o'ylaymiz hammamiz otamizga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ya'ni insonning tabiatiga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam muomala shunday bir axloqni aytib ko'rishimiz kerak. Amr ibn As roziyallohu anhu musulmon bo'lgandan keyin ancha kech islomga kirgan. Xolid ibn Valid, Usmon ibn Talha, Amr ibn As uchala bir amir bo'lgan, juda kuchli bir qo'mondon lashkari boshi bo'lgan sahobalar Hudaybiya sulhida kelib birdan iymon keltirishgan. Shunda Amr ibn As payg'ambarimiz shunday bir zo'r muomala qilganini ko'rib turib, men Rasulullohga hammadan yaxshi yo'l yunsam kerak, chunki menga hech kimga qilmagan muomalasini qilyapti. Yo Rasululloh, sizga eng yaxshi ko'ringan odam kim desa, Oyisha degan ekan. Yo'q, erkaklardan aytayapman desa, uni otasi Abu Bakr degan ekan. Endi payg'ambarimiz axloqini ko'ringki, shunaqa yaxshi muomala qilganligidan men isqilichitimman deyapti-da. Menman deyapti. Men hammadan men shunday narsani bera olgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Yo'q, erkaklardan aytayapman desa, Abu Bakr deydi. Keyinchi desa, Umar deydi. Keyinchi desa, Usmon deydi. Deydi, bekar so'rabman deydi. Agar deydi, davom etaversam, oxirida bo'lib qolishimdan qo'rqib to'xtatib qo'ydim, bekar so'rabman. So'ramasdan hammasidan meni payg'ambarimiz yaxshi ko'radi deb yurganim yaxshi ekan. Rasulullohning axloqini ko'rib qo'yaylik. Bir shingil birodarlar. Har birta sahobasiga personalni muomala qilgan. Har birta sahoba o'zini boshqacha deb bilgan payg'ambarimiz oldida. Farishtalar baribir bizdaqa bo'lmaydi kim yaratsa ham. Baribir biz boshqachamiz deyshtdi. Dar haqiqat ular Alloh taolaning huzurida eng hurmatli, eng bilimdon mahluqlar edi. Alloh azza va jalla Odam alayhissalomni turpoqdan yaratmoqchi bo'ldi. Endi turli xil rivoyatlar bor. Hani o't mendan yaratdi dedi. Biz u zaif bo'lgan rivoyatni olmaymiz-da, sahihini olamiz. Alloh taolo Odam alayhissalomni turpoqdan, yer jinsidan yaratmoqchi bo'ldi. Imom Ahmad, Imom Termiziy ibn Ihmonlarda keltirilgan hadisda Alloh azza va jalla buyurdi farishtalarga, yer yuzida qanaqa turpoqni sorti bo'lsa, shundan bir qismini olib chiqildi. Sarig'i bor turpoqda, qattig'i bor, sho'ri bor, qorasi bor, yumshog'i bor, dag'ali bor. Mana shu turpoqdan Odam alayhissalom aralashtirib, loydan yasaldi. Demak, odamlarni tabiatini xilma-xil bo'lishi nimasidan ekan? Turpoqdan ekan. Ya'ni bitta otadan 3 xil bola chiqishi mumkin tabiati, xarakteri. Bu nimasiga bog'liq bo'lyapti? Turpoqiga. Shuning uchun ba'zi bir birodaringiz injiqligini, ba'zi birodaringiz shaldir-shuldirligini turpoqdan deb qo'yib, nima qilib qo'yavering? Kechirib qo'yavering. Avf qiladigan bo'lsangiz, bu zaiflarga ihson deyiladi, rizqingizga baraka kiradi birodarlar. Rizq aytilmasa bo'lmaydi.
Vaqtiki Alloh farishtalarga men loydan inson basharini yaratmoqchiman dedi. Va bu loyda Alloh taolo aralashtirdi va tinun lazib deyiladi. Yopishqoq loyga aylandi, bir-biriga qattiq aralashdi. So'ngra Alloh azza va jalla Odam alayhissalomni o'zini ikki qo'li bilan yaratdi. Bir marta aziz bo'ldi. Qachon? O'zimi o'rinbosarimi, xalifamni yarataman deganida. Bir marta aziz bo'ldi. Ya iblis, ma mana akan tasjuda lima xalaqtu biyaday. Ey iblis, nimaga men o'zimi ikki qo'lim bilan yaratgan bandaga sajda qilishlikdan bosh tortdi dedi. Inna ma'muruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fay. Alloh bir ishni qilmoqchi bo'lsa, shu ishga bo'l deydi, shu ish bo'ladi. Lekin Odam alayhissalomni ikki qo'lim bilan yaratdim deyapti. Yana xos muomilami? Bizning otamiz shunaqa birodarlar. Alloh taoloning qo'li haqida. Ahli sunna va jamoatning aqidasida Alloh taoloning qo'li bor deyilyapti mana. Nima deymiz bunga biz? Muattala, mushabbaha degan firqalar chiqib ketdi. Muattalalar aytishdi, Allohning qo'li yo'q dedi. Qo'li bo'lsa yelkasi ham bo'lish kerak. U beli ham bo'lish kerak. U bizga o'xshab qoladi. Allohning qo'li yo'q dedi-da, yo'q deganligi uchun Allohning qo'lini kofir bo'lib ketishdi. Chunki Alloh taolo ikki qo'lim bilan deyapti. Biyada deyapti, lug'atni biladigan birodarlar. Ikki qo'lim bilan deyapti. Oyatni inkor qilishdi, kofir bo'lishdi. Mushabbahalar chiqishdi. Ha, Allohning qo'li bor. Bizning qo'limizga o'xshagan deb Allohning qo'liga sifatni belgilab qo'yishdi. Ular Allohning qo'liga sifat bergan uchun kofir bo'lib ketishdi. Bizni tutgan mavqifimiz qanaqa bo'ladi? Allohning qo'li bor, kayfiyatini Alloh o'zi biladi. Demak, Alloh ikki qo'lim bilan yaratdi dedi. Qo'li borligi iymon keltiramiz. Qandayligini Alloh biladi. Laysa kamislihi shay'un va huvas samiul alim. Alloh taolaga hech bir o'xshaydigan narsa yo'q. Ya'ni Alloh eshituvchi, biluvchi bo'lgan zot. Eshitish qanaqa, bilish qanaqa kayfiyati bizga berilgan emas. Alloh taolo Odam alayhissalomni timsol, haykal suratda yasab tashab qo'ydi. Bir necha kun yoki bir Alloh xohlagancha muddat tashab qo'ydi. Mana tuproq, loy, yopishqoq loy va musavvar jism, timsol holati, solsol, qurigan, qatigan loy holatida haykal bo'lib turdi. Odam alayhissalomni Alloh azza va jalla bo'yini 60 metr qilib yaratdi, sahih hadislarda kelgan. 60 metr, yelkasining kengligi 7 metrda bo'lgan rivoyatlar bor. Ya'ni va ma zalal xalqu yanqusu munzuzak. Rasululloh aytdi, ana shu kundan boshlab va ma zalal xalqu yanqusu munzuzak. O'sha kundan boshlab insoniyat kichayishga qarab ketadi deydi. Dalil kerakmi? Muzeylarga borsanglar 500 yil burun odamlar kiygan kiyimlari, ushagan qilichlari bor. Ha? 2 soplik, 3 soplik deb o'rtasidagi ritsarlarning qilichini qarasangiz, u bitta qilich ko'tarib kechgacha chopishgan. Biz ikkitamiz ham ko'tara olmaymiz uni. Nimani belgisi bu? Siz bilan biz mana yosh katta oqsoqollar o'tiribdi. Otalarimizni eslaydi, opa-dodalarimizni. Qanaqa bir gavdalik, ularni ushlagan ketmonini biz o'rnidan ko'tara olmaymiz kerak bo'lsa, lekin kechgacha ketmon chopgan. Insoniyat qiyomatgacha kichayib borishligi mana shu hadisdan hujjat olinadi. 60 metr bo'lgan bo'yi, ana shu kundan boshlab insonlar kichayishni boshladi. Bir avlod keyingi avloddan kichayib ketaveradi. O'zimiz ham ko'rib turibmiz-ku, birodarlar. Jannat ahllarining bo'ylari ana shu Odam alayhissalomning bo'yi 60 metrda bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda aytgan ekan, odamning bo'yi 60 metr edi, ziro edi, yana 7 metr, 7 ziro edi. Imom Muslim Ahmadda keltirilgan hadisda Rasululloh aytadi, Alloh odamni yaratib, yasab, shakllab bo'lgach, bir muddat o'z holiga tashab qo'ydi, ruh kirgizmadi. Qolalamma xalaqallohu Adam tarakahu ma sha'an yada. Haykal holatda turdi. 40 kun deyiladi, vallohu alam. Iblis jannatda edi. Iblis farishta emas edi. Iblis layin emas edi hali. Yer yuzida rivoyatlarda keladi, ana shu jinlarning ichidagi eng taqvoligi, eng ibodatga polvon bo'lganligidan Alloh azza va jalla uni ikroman, hurmat qilgan holda jannatga olib chiqib qo'ygan edi. Allohning makridan faqat fosiq qavmlar xavf qoladi. Jannatga kirganda ham Alloh xolisa makr bilan chiqarib olgan ekan shu ma'noda. Iblis keldi-da hasad qildi. Kim bu dedi? Nima uchun yaraldi?
Har tomonda aylanib ko'rdi. Hadislarda keladi, iblis kelib tepib ko'rdi Odam alayhisalomni. Shunda ovoz chiqdi. Odam alayhisalomni qorni bo'sh edi. Haykal holati qorni bo'sh edi. Ovoz chiqqanini ko'rdi-da, Odam alayhisalomni ichi qovoq bo'mbo'shligini ko'rdi-da, quvvati yo'qligini bildi. Ibn Abbos Tabariyda keltirilgan rivoyatlarda odam shakllangan, yaralgan holda 40 kun ruhsiz holda turdi. Shayton keldi, ko'rdi, qo'rqdi, hasad qildi. Farishtalar ham qo'rqishdi. Oyog'i bilan tepib ko'rdi, uni ovoz chiqdi. Odamni og'zidan kelib orqasidan chiqdi iblis. Ichini bo'shligini ko'rdi va farishtalarga aytdi, "Undan qo'rqmanglar. Agar Alloh uni menga bo'yin sindirib qo'ysa, uni halok qilaman. Agar meni unga bo'yin sindirsa, bo'yin sinmayman" dedi. Niyat qaraylarda. Hasad kibrdan burun hasad bo'lyapti birodarlar gunoh. Hasaddan boshlanadi ko'p narsa. Keyin kibr qilasiz. Va hamma hayron bo'ldi. Nima uchun yaraldi bu yangi mahluq? Kimligini bilmaydi. Nechi martasi bo'ldi? Nechi martami? Uyqusirayapti shekilliga. So'ngra Alloh azza va jalla Odam alayhisalomga ruh kirgizdi. Fa iza sawaytuhu va nafaxtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Qachoniki men unga uni yaratib, tekislab, shakllab, o'zimi ruhimdan puflab kirgizganimda unga sajda qilgan holda yiqilinglar. Mana endi shunday bo'ldi. Nimamdan deyapti Alloh? Ruhimdan deyapti. Birodarlar, siz bilan bizdagi tirik turgan ruh bu Allohning ruhidan ajrab chiqqan ruh birodarlar. Mana bu jasad. Bu turpoqdan bo'lgan, yerdan bo'lgan. O'lganimizda kirib ketadi. Inson o'lganda yerdiki yerga, osmondiki osmonga ko'tariladi. Nima o'lmaydi? Jasadmi, ruhmi? Allohu la ilaha illohu val hayyul qayyum la ta'khuduhu sinatun va la navm. Allohni na uyqu oladi, na mudroq oladi. Ruh uxlamaydi birodarlar. O'lmaydigan, uxlamaydigan, mudramaydigan Alloh azza va jallaning ruhidan chiqib bizga kirdi. Bizni aziz qilgan narsa ham shu ruh birodarlar. Shu ruhni Alloh taolo kiyintirib qo'ydi mana jasad bilan. Qiyomatda Alloh taolo boshqatdan turpoqdan chiqarib kiyintirib qo'yadi bu jasadga. Jasadni ehtiyot qilib ruhni qiynamaylik birodarlar. Namozda turganda rohat oladi. To'g'ri oyog'imiz tolyapti, belimiz tolyapti, chiqib ketib qolyapti chidamasdan. Ishlatib qolish kerak bu jasadni, bu ruhni rohat uchun. Hadislarda keladi. Mana quyidagi hadisda Odam alayhissalomga ruh kirishlik tafsilotlari keladi. Alloh taolo Odam alayhissalomga ruhni boshidan kirgizdi. Birinchi bo'lib ko'zi ishladi. Jannatdagi ne'matlarni, mevalarni ko'rdi. Aqli ishladi. Pastga qarab keldi. Mana shu joyga kelganda Odam alayhissalom bitta surdi. Shunda farishtalar alhamdulillah deng deyishdi Odam alayhissalomda. Birinchi og'zidan chiqqan so'zi alhamdulillah bo'ldi. Alhamdulillah ibodatlarni ibodati birodarlar. Inshaalloh keyingi suhbatlarda alhamdulillah qanaqa ibodatligini gapirib beramiz. Alhamdulillah dedi. Voy ey demadi. Alloh azza va jalla javob berdi. Rahimaka robbuk. Robbini senga rahmati bo'ldi dedi. Necha marta bo'ldi? Qaraylar, otamiz qanaqa inson bo'lgan? Qanday banda bo'lgan? O'sha otamizni farzandimizmiz haqiqiy. Bir gunoh qilib turib, kulli buni odama xattoon va kul xoyrul xattoina tavobun deramiz. Nima deymiz? Xato qiluvchilarni odam balasi borki xato qiladi. Xato qiluvchilardan yaxshi tavba. Birodarlar, otamizga ergasi, otamiz bir marta xato qilgan. Bir marta shu mevani yeb qo'ygan. Qaytib gunoh qilmagan. Alas otamizni farzandi bo'ladigan bo'lsa, gunohni kamroq qilaylik. Har safar gunoh qilib turlar, yaxshi qiluvchi, tavba qiluvchi. Qilmaslik harakat qilaylik birodarlar. 4-chi marta Alloh rahmati bo'ldi. Ruh Odam alayhissalomning qorniga yetganda qorni ishga tushdi-da, jannatda mevalarni ko'rdi, yeyish kerakligini tushundi, hali jon oyog'iga yetmasdan turib intilvordi. Shoshilib ketdi. Otamizdan bu ham. Bir narsani mujallasa yetkucha bo'lmay ketamiz u. 31 ni kutib shoshilyapmiz-ku birodarlar. Shoshilsak ham, shoshilmasak ham Alloh bergan kun bo'lishini iymon keltirdingmi? Shoshilmang. Shoshilmang.
Kim aytgani bo'ladi? Xotirjamlik shu emasmi? Odam alayhissalom shoshib olgan ekan. Xuliqal insonu min ajal. Alloh taolo inson shoshqaloq deyapti. Shoshib ketamiz-da, bo'lmayapti-da, bo'lmayapti. Duo qildingiz, necha yildan beri so'z bo'lmayapti, birodarlar, duo qilaveringda. Bo'lmayapti desiz, pishib qolishi mumkin. Turibdi, tushish kerak. Shuncha so'radim, bermadi dedingiz, 50 yildan ham bermadi dedingiz. Bo'ldi, tushmaydi endi. Inson o'layotganda ham xuddi shuni aksi bo'ladi, birodarlar. Jon oyoqdan chiqishni boshlaydi. Yaxshi bilamiz-a, oyog'i muzlab qopti deymiz, oyog'i nima deymiz? Ishib qopti deymiz. Xuddi shuni teskarisi bo'ladi. Ruh qanday kelgan bo'lsa, chiqishlikda xuddi o'shunday teskari yo'l bilan oyog'idan boshlab chiqishni boshlaydi. Yo mana ba'zida shu shunday bir ulamolarning gaplari keladi, inson mana shu o'lganda ko'ramiz, hali kinolarda ko'ramiz endi. Ko'zi shuni osmonga qarab qoladi. Ruhini chiqib ketayotganini ko'rar ekan ko'z oxirgi marta. Ruhini ko'rar ekan o'zini. Ho-ho, hali qancha borim dedingiz-ku? O'rtacha bir 70 ga kirsam kim biladi birodarlar? Kim biladi 70 ga kirishimizni? Alloh subhanahu va taolo Odam alayhisalomga jon kirgizib bo'lgandan keyin umurtqasini o'ng qo'li bilan siladi. Va qiyomatgacha, ana shu lahzadan boshlab qiyomatgacha yashaydigan odamlarning ruhini bir vaqtda yaratdi. Bu yerda o'tirganlar yosh qancha bo'lsa, qat'iy nazar ruhimiz teng akalar. Odam alayhissalomning birinchi farzandlari va oxirgi qiyomatgacha yaqin tug'iladigan farzandlarning ruhi bir vaqtda Alloh taolo bo'ldi, hamma ruhlar bir vaqtda yaraldi. Endi dunyoga kirishlik tartibi Alloh taolo taqdir qilib qo'ygandaqa, birimiz burun, birimiz keyin dunyoga kelamiz. Alloh azza va jalla mana shu o'rinda bandalar bilan misoq tuzdi. Musulmonmisan? Alhamdulillah musulmonmiz. Musulmonman. Kim millatidansan? Kitobing nima? Qibling nima? Qachondan beri musulmonsan desa, al-misoqdan beri deymiz. Al-misoqning ma'nosi nima desa, hali test qatorib olib qo'ya, yodlatib qo'ygan kattalarimiz. Al-misoqning ma'nosi nima desa, ruhlar balo degan kuni. Nima degani? Mana shu misoqni gaplashamiz inshaalloh. Ine to'xtatamiz. Va idza astadbira va idza ahada robbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum va ashhadahum ala anfusihim alastu bi robbikum qalu bala shahidna an taqula yawmal qiyamati inna kunna an hada ghafilin aw taqula inna ma ashraka abauna min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al mubtilun. Qiyomat kunida Allohning oldiga borganda bir banda ha men eshitmagan ekanman bularni. Ha menga biroq aytmagan ekan der ekan. Biroq bir qavm bo'lmaydi, magar ichida albatta oxiratda ogohlantiradigan nazir, ogohlantiruvchisi bo'ladi deyildi. Endi bir banda eshitmadi ham deylik. Ruh ana shu paytda yaratib qo'yib turib, hammamiz ruhimiz Alloh taolo alastu bi robbikum. Men sizlarni yo'qdan bor qilgan robbilar emasmanmi deganda hammamiz bir ovozdan ha. Biz guvohmiz, sen bizni yo'qdan bor qilganingga. Deb javob berganmiz. Kim esla oladi shuni? Islomiyslar, men ham islomiyman. Chunki agar buni eslaydigan bo'lsak, bu qanaqa bu imtihon bo'lib qoladi. Alloh taolo aytayapti mana, biz guvohlikka o'tdik. Qiyomat kunida biz bu narsalardan bexabar ekanmiz. Otalarimiz mushrik bo'lgan ekan, otalarimiz qilgan gunoh tufayli ana shu ahmoq bo'lgan odamlarga ergashganligim uchun azoblaysanmi demasligimiz uchun senga hozir so'z beryapmiz. Ya'ni har bittamiz bittadan eslaymiz birodarlar qiyomat kunida bergan so'zimizni. Ana shu payt misoq deyiladi. Ruhlar Parvardigori bilan ittifoq qilgan, dagovor qilgan kuni misoq deyiladi. Qachondan beri musulmon ekanmiz? Al-misoqdan beri. Al-misoqning ma'nosi nima ekan? Hammamiz ha Parvardigor, sen bizni yo'qdan bor qilgan Robbimizsan, bizga hech qanaqa uzr qolmadi degan kunimiz. Demak, hech kimga qiyomat kunida uzr qolmaydi. Alloh azza va jalla mana Hazrat Umar rivoyat qilgan hadis rasululloh aytadi, Alloh odamni yaratdi va o'ng qo'li bilan uni zohirni siladi va qiyomatgacha yashaydigan zurriyatni chiqardi va dedi Alloh. Ana ularni dedi, jannat uchun yaratdim. Mana bularini do'zax uchun yaratdim dedi. Ruh bo'lib turgan paytda Alloh taolo bo'lib qo'ydi. Mana qismi jannatga, mana qismi do'zaxga dedi.
biz nomayi amalimizni o'ng qo'limizdan olib, jannatligimizni xabarini topmaguncha hech qachon xursand bo'lishga haqqimiz yo'q. Shundaymi? Va amma man utiya kitabahu bi yaminihi fayaqulu ya layta ya ha umqra'u kitabiya. Ammo kimi kitobini o'ng qo'lidan bersa deydi Alloh taolo. Kitobini oladida xursand bo'lib ko'ringlar, mana Alloh menga kitobni o'ng qo'ldan berdi. Va amma man utiya kitabahu bi shimalihi. Ammo kimi kitobini chap qo'lidan bersak, o'ng qo'ldan chap qo'lni olinadi. Ana shu kun kelguncha hech kim xursand bo'lib xotirjam bo'lishga haqqi yo'q. Shunda bir kishi so'radi, "Ya Rasululloh" dedi. Kimi jannatga, kimi dozaqa borishi hal qilinganmi? Ha dedi Rasululloh. Ha unda nima qilamiz qiylar amal qilib dedi. Kitobimizga suyanib, yozib qo'ygan narsaga suyanib yota olmaymizmi? Ha meni jannati bo'lganim yozgan bo'lsa, ha men dod desam ham, faryod desam ham jannatga kiraman ekan. Shundaymi? Shunday. Ha men har qancha amal qilsam, agar dozaqligimni yozgan bo'lsa, dozaqa kirib keta olaman ekan. Shundaymi? Unday emas, birodarlar. E amalu kullun muyassar liman xuliqaradi Rasululloh. Yo'q dedi, amal qilinglar dedi. Har kim dedi, diqqat qilaylik. Qayoqqa yozilgan bo'lsa, shu yoqqa boradigan ishlarni qilishlikni oson qilib qo'yadi u uchun. Tushuntira oladimmi? Bemalol kechqurun turib namoz o'qiy olasiz. Bemalol 50 da yerda 100 dollar turganda oxlab o'tib keta olasiz. Bemalol ko'zingizni shuni yerga olib qocha olasiz, zino bo'lar ekanda ko'z zinosi. Bemalol televizor ishlab qola olasiz. Bemalol Qur'oningizni ochib, televizor o'chirib qo'ya olasiz, bemalol Qur'oningizni o'qiy olasiz. Va aksincha, bir bandani Alloh do'zaxga yozgan bo'lsa, uni hech kim bilmaydi. Xuddi jannatga yozganini bilmagandek. Lekin bu do'zaxiy ishlarni qilishlik bilan mashg'ul bo'ladi, do'zaxiy ishlar qilish bunga oson bo'ladi. Ba'zida yerda ketayotgan qo'ng'izni bosib olsangiz, inson qanaqa bir ichingiz ezilib ketadi. Beqasd qildingiz, lekin ichingiz ezilib ketadi. Endi odamlarga ochiq zulm qilayotgan odamni ko'rganda nima deysiz? Yo, Alloh biladi, men ayta olmaymiz do'zaxligini. Demak, ba'zi odamlarga do'zaxni ishini qilishi oson bo'lar ekan. Ba'zi odamlarga jannat ishlarini qilishlik. Demak, tekshiraylik birodarlar. O'zimizga savol beraylik. Qaysinisi oson bo'lyapti? Yana noaniq kimga qayerga borishligi biz uchun. Alloh azza va jalla o'zi biladi. Xulosa birodarlar, har bir inson o'ziga qaysi tomon yozib qo'yganligini bilmaydi va har bitta insonda ixtiyor bor. Indalloh shu gapda. Ixtiyoringiz bilan jannat ishlarini qiling, jannatga kiring, ixtiyoringiz bilan do'zax ishlarini qiling, do'zaxga kiring. Lekin jannat ishlarini ixtiyoringiz bilan qilayotganda ham kerilmang. Chunki innamal a'malu bil xavotim. Amallar xotimasiga qarab o'lchanadi. Bu o'tirishimiz hech narsa emas. Ketar soatda shunday holatda ketmasak, bu o'tirishimiz hech narsa emas. O'shuncha o'zimizga katta baho berib xotirjam bo'lib qolmaydi. Necha marta azib bo'ldi? Birinchisi o'rinbosarim dedi. Ikkinchisi qo'li bilan yaratdi. Uchinchisi o'zini ruhidan kirgizdi. To'rtinchisi rohimaka robbuk dedi. Mana shu joyda to'xtatib qolganini keyingi darsda inshaalloh suhbatlashgan bo'lamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.